Assalomu alaykum, yangi 4 yil. Bugun 2025-yil 26 sentyabr sanasiga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani matolar, metrajlar do'koniga keldik. Xudo xohlasa, sizlarga bomba aksiyalarning hammasini ko'rsatib o'taman. Dilya Maya Optim tovarlar do'koni 653-do'kon. Xo'p, pastda nomerlar turibdi. Agar adresini topolmasanglar, pastki nomerlarga bog'lanib, adres so'rab kelsanglar bo'ladi. Xo'p, xudo xohlasa, Optim qatordan kelinadi. Bu yon tarafda Nomna стоянки bor. Shu Nomna стоянки dan aylanganingizdan keyin Optim qatordan kelasizlar. Xo'p, bu yoqda Burchakchi darvoza bor. Burchakchi darvozadan birinchi Novesteyndan to'g'ri kelasizlar. Shuda birinchi emas, ikkinchi do'kondan boshlanib ketadi bu yon tarafda. Hozir yangiliklarimiz, bombalar kelib turibdi, opa singillarimiz. Xudo xohlasa, narx navolar bilan bir chetdan tanishtirib o'tadi hozir shu сестра miz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 2 metr 15 ming so'mdan kadalik tovarlarimiz, двойки, yubka, koftaliklar. 8 ming so'mdan ina ushag'on papil. Bular 8 ming so'm, papillar 8 ming so'm. Ushag'oni 8 ming so'mdan. Ha, Bular do'stlar. 10 ming so'mdan, bambuklarni ushag'onini 20 ming so'mdan. Bambuklar 20 ming so'mdan ushag'oni. 20 ming so'mdan. Ana do'stlar, bambuklar 20 ming so'm. Yaxshilab ko'rsin, bu matolarni xudo xohlasa bir chetdan ina. Bambuklar qalin ekan, opa singillar, hozir sezon 20 ming so'm. Sezonoviy narsalar bular, opa 20 ming singillar, so'm. Tiktirilib kiyaverasiz. 20 atigi 20 ming so'm. 2,5 metr olasizlar, bir gotoviy jo'nashingiz bitadi xudo xohlasa. 2 metr 25 ming so'mdan. Ajoyib Ana. Ajoyib цена deydi. Bu nodam, bambuk no. Velvet, velvet. Velvet ekan bu aytgancha, va. 2 Velvet metr opa 25 ming singillar so'm. Ina. 2 metr 25 mingmi? 2 metr. Серьезный? Серьезно. 25 ming tovar olasizlar yana, velvetlar yana, 15 ming sezonoviy. so'mdan. Kanalni aytgasalar Ana. 13 dan beraman. Yangi 4 yilni aytgasa 13 dan berasizmi? Kanalni aytgasa 13 dan beramiz. Ana, jolli jolli so'ylangan shunday erkakka o'xshab gap Qani bo'lishi mumkin gel. Emas. Ana. Ina ko'r. Yangiliklarni biri geldi, Ko'rpaliklar. Ko'rpaliklar. Ina opa singillar, ina buni yangilik desa bo'ladi xudo xohlasa. Ko'rpalikni biri ina 30 ming so'mmi? 30 ming so'mdan kanalingni aytgasalar 30 ming so'mdan beramiz. 30 ming so'mdan. Серьёз so'ylab turibmiz axir? Серьезный. Yangi Ana. 4 kun aytib kelsa 30 ming Gap so'mdan bo'lishi beramiz. Mumkin emas. Ina ko'rpalik 30 ming so'm. Opa singillar, matoni pulida ko'rpalik. Hali bunaqasi bo'lmagan, lekin 30 ming so'mdan. Aytib kelsalar 30 Ana. Ming so'mdan. Buni o'ngi tersi qaysi biri endi buni? O'ngi Bu buyani bambuk, Ana. buyani ne? Matoli. Ine. Ana, opa singillar вообще zo'r. Matoni pulini Xohlagan цвет ingiz. Цвет ham bor ekan, qizil цвет. Ana. 30 ming 30 ming so'mdan сестра lar kelaverasizlar ina. 30 ming so'mdan beramiz. 30 ming so'm. Ana, opa singillar shunday ko'rsatadi obunachilar, klientlar ham. Gap bo'lishi mumkin emas ina. Bular mamuk bular, ang? Mamuklar 15 ming so'mdan yangi Mamuk. 4 kun aytib kelsalar 15 ming so'mdan Ana, beraman. 15 ming so'mdan mamuklar, opa singillar. Gap bo'lishi mumkin emas ina. Ha, 30 ming so'mdan. Bu novlik bu, bu novi deyiladi. Mamuk, mamuk. Mamuk 30 ming so'mdan opa singillar ko'rib olinglar, qaysi 30 ming so'm, qaysi 15 ming so'm ekan ko'rib olinglar, xudo xohlasa. Adres topolmasanglar, tushunmasanglar, pastki nomerlar bemalol bog'lanaversa xudo xohlasa. Bu yoqni delan ko'rsatamiz. Qani keling. Ana opa singillar, bu yon tarafda matolan bir chetda hozir ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. 28 ming so'mdan yangi 4 kun No, aytib kelsalar. nodeyan tovar bular. Ana Angorkasi qalin ekan, bular. Angorka qalin ekan, bu yoqni sezonoviy narsalar xudo xohlasa. Qani Yupqa keling. Narsa emas. Bularimiz 15 ming so'mdan скидка da. 15 ming so'mdanmi 15 shular? ming so'mdan. Ana, bular 15 ming so'mdan ekan opa singillar. Aytganlari 15 ming so'm. Yangi 4 kun aytib kelsanglar bo'ldi deydi, 15 xudo ming xohlasa. so'mdan. Ana. Xil xil. Dilya Maya do'konida do'stlar. 13 ming so'mdan. Gap bo'lishi mumkin emas yana. Rekord darajadagi savdolar, xudo xohlasa, вообще zo'r shokolad narxlar bo'lib turibdi. Ina velvet. Velvet, ha, 2 metri 25 ming so'm opa singillar velvetniki. Bo'lsin, xalqimiz bo'lsin. Mashalloh ina do'stlar. Bunda цвет ham bor ekan. Bu ham shundaymi? 2 metr 25 ming Bu so'm. eni nechalik buni? 2 metr. Eni 2 metr ekan. Opa singillar qaranglar 2 ina. metr 25 ming 2 metr olsanglar bo'ldi. 25 ming so'm olasiz ina. Gap bo'lishi mumkin emas. Velvet matolarimiz. 15 ming so'mdan. Bu yoqda ushagan qibilan hammasi 15 ming so'mmi? 15 ming so'mdan Ana, kelaversin. gap bo'lishi mumkin emas. Yana o yangiliklar bu. 20 ming so'mdan. Fon farqli 20 ming so'mmi? 20 ming so'mdan. Voy voy voy. Tovlanishdan qaranglar buni. Opa singillar 20 ming tovlanishdan qarang. so'mdan. 20 ming so'mdan fon farqni o'zi. Opa singillar. Bomba aksiya o'tib turibdi hozir. Bosin bosin xalqa bosin. Ana. 3 metr tilkini 100 ming so'mdan qo'yib beramiz. 3 metr tilqi 100 ming so'mmi? 3 metr Tilqi 100 ming so'mdan. 1 metr emas, 3 metrmi? 1 metr emas, 3 metr. Mana qarang, serios so'ylab turibmiz, nodavlatsiz gapingizga javob berasizmi? Javob beraman. 3 metri 100 ming so'm. To'lqini endi opa singillar qaranglar, 1 metr emas, 3 metri 100 ming so'm bo'ldi. Bu rekord darajada bu 3 metri 100 ming so'm. 120 berib turibmiz. Yangi 4 kun aytib yana 3 metrni 100 ming so'mdan qo'yib beraman. O'zi 120 ming so'm sotib turibmiz. 120 ming so'mdan sotib turibmiz. Seni kanalingga aytib berlari 3 metrni 100 ming so'mdan lavz beramiz. Mashalloh, Seni gap kanalingga bo'lsin aytib ekan. Yigitjon pomparxtlarni hammasini 20 ming so'mdan qo'yib beramiz. 20 ming so'mdan. 25 sotib turganlarimiz 20 ming so'mdan yangi 4 kun aytib kelishi kerak. Pomparxlar obunachilarimiz xudo xolasa 20 ming so'mdan yine. Yangi Gap 4 bo'lishi yangi mumkin 4 kun aytib yana 20 ming so'mdan beramiz. Mashalloh. Lekin Yine aksiyani skikkani opa singillar bomba sotib turibdi. 20 ming Oxiridan so'm. ko'rib turinglar, zo'r-zo'r narsani ko'rsatamiz hozir. Bu yoqdan nafaqat bunday matolarimiz, har xil matolarimiz bor. Yana yangiliklarimiz kelib turibdi, opa singillar. Hozir hammasini ko'rsatamiz, vaqtimiz ko'p ketib turibdi, qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz hozir. Yangi Ana. 4 kun aytib kelganlar. Tilkimi bular? Tilki. Yana Ana. birdan ikkidan emas. Tilkimiz pachki duribdi. Ana, pach turibdi, opa singillar qarangmi? 100 ming so'mdan beramiz. 3 metr 100 ming so'mmi? 3 metr 100 ming so'm yangi Mashalloh. 4 kun aytib kelganlar Ana. beramiz. Yine. Sog'lontirib kiyarasizlar bu xudo xohlasa, opa 3 singillar. metrni 100 ming so'mmi? Ana. Bir odamga berib ikki odamga tamom bo'ladi emas. Hamma tovarimiz hammaga yetadi ondan. Paketlab turibdi. Bular metrlab qo'yib qo'yibmisizlar, shat 3 qo'yibsizlar. metrdan qirqilgan turibdi. To'ychilarga arzonroq aytib berasizlarmi? Seni kanalingdan kelganlarga 120 sotib turganimizni 100 ming so'mdan Ana. beramiz. To'ychilar Bo'lsin bo'lsa ham, bo'lsin, xalqa bo'lsin. to'ychilar ham xudo xolasa zo'r narxlarda aytib beramiz dedi. Xudo xolasa. Mana keling, baxmal sating hammasini skidka bahoda Ana. beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Yani Sanigan baxmallar satillar. ko'rpachaliklarni ham aksiyada beramiz yine. Mashalloh. Yine. Satillarimiz, oqimiz, qo'shaqimiz hammasi skidkada. Ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Nafaqat unday matolar, opa singillar qaranglar, matolarning ko'pligini qaranglar yine. Har xil. Hozir nodam matolar bor bu yerlarda. Matolar, nodam matolar bor hozir bu yerda. Pomparxlar bor, hammasi. Pomparxlar bor yine. Aksiyada qo'yibmiz. Hammasini aksiya tushirildi. Xudo xolasa yakshanba kuni, ya'ni 27 emas, 28 kuni, 28 kuni xudo xolasa yana yangiliklarimiz fura bo'lib keladi dedi. Xudo xolasa shu kuni ham bir obzor etib o'tamiz. Qo'ldan kelgancha bizdan kuzatib turing. Inshaalloh sizlarga manfaat videolarni ko'rishda davom etamiz. Xo'p, оптом metrajda matolar kerak bo'lsa, tanlovda adashmanglar, opa singillar. 653 do'konga kelaverasizlar. Plastik ham savdo etaveramiz dedi. Xudo xolasa nomerlari 5059, pastki nomerlari shular turibdi. Xudo xolasa Dilian Maya do'koniga kelasizlar. Оптом ham ishlayveramiz dedi. Olib sotarlar ham удобный bo'ladi bu narsa. Bemalol kelaverasizlar. Skladdan bomba portlab turibdi. Xudo xolasa yakshanba kunisi 28 число kunisi yangiliklar kelib o'tadi. Shular ham xudo xolasa qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Bemalol kelsa tanlovda adashmanglar. Skidkani bombasi Diliya Maya do'konida o'tiribdi. Bizdan kuzatib boring, inshaalloh sizlarga manfaatli videolarni ko'rishda davom etamiz. Sog' bo'ling, boy bo'ling.